Cho'qara g'archida mana haligi so'z bor, po'choq ishi ketmasin. Qobiljon, pichagingni aytdim, nimaga Mag'fira seni tanlagan? Voy, chayapsizmi, chay. To'g'ri, so'z yema, o'g'lim, qo'y managa. Ha, baba, yomon bo'ladimi? Yomon bo'lmaydi, so'z yetmay qoladi. Tur, mana qanaqa o'ynab turma. Ele bilan cho'lag'im. Voy, juqaroq, juqaroq, mana qog'oz ta'mir bilsa bo'ldi, yetmay qoladi asl. Hammaga masenga qilib turib. Ilhom akalar, stolab tarix bering. Bittaroq Ilhom akaga. O'tir, o'tir, o'tir. Bor, Ilhom akang o'zi kelsa. Ilingan odam so'rab kelsa berib beraverma. Jo'n qara. Qara. Butun tarix jiver, mana buni kesilganicha, mana tanliga yaxshi ko'rinayotganicha yema, tur hayda bilan chiq. Skladda o'zingdan boshqa hech kimni kirgizma, tushundingmi? O'zingdan boshqa. Xo'p. Nodirjon, bilasan-ku o'zing buni. Ana Sherali aka to'ydagidek chiroyli qilib o'tkazib ber shu to'yni. Mana yegan joylaringda tanliga qolib ketmasin, tushundingmi? Kim uni oshni usti hali ochilmagan, qayta ochyapti. Xudolarga beringlar birinchi oshni. Buni napkanim odam boshqa bittadan ko'taraman, hani bo'lib ichinglar. Yetmay qoladi buni. Aka, yetkazib kam-kamdan go'shtlarni solaver. Ey, shamman to'yib yuravermang. 4-5 martalab damlar ustiga yetmay qoladi hozir. O'tdan damlab bermayman. U skladga kirsam, skladga aralashsiz. Bayga kelsam, bayga aralashasiz, iya. Qo'ysangizchi. Mana sen qayerda bo'lsa shu yerda ekansan. O'zing tinmaydi, ko'ting tinmay bo'yay. Meni o'g'limni uryapsiz. Bilib turib uryapman. Baba, menga ham osh bering. Yana kelaveringlar. O'zing moy ujotni hozirgina jeb olgansan. Buni talinga adashtirib yubormanglar man. Mahallaniki hamma yozilgan. Ilhom, man zormandan ichib nima qilasan? O'zingni ham oilangni ham xor qil. Men seni o'ylab gapiryapman, bola. Men o'zim pulga oldim buni. Bizga ham qo'y qani. Qani, qanday bo'ldi u tuz? Zo'r. Yaxshimikan bunisi? Man benzin atib qo'yasan buni. Tushundingmi, движок ka? Kechki suvni o'chib qo'yasan. Hali jonizga tegmani shuncha ovoragarchilik. Biz ham odamlarga o'xshab restoran, to'yxonada qilaylik to'yimizni. Onasi yebsa, pulni qayerdan topaman men senga? Ani ikkita mol sotib qilyapman ham. Uyingizda qilgandan arzon tushadi. Mana Chiroqchida O'ymovutda Safron degan to'yxona ochilgan. Вообще dahshat. Ichlari ham chiroyli. Katta LED ekrani bor. Xizmatlari ham professional, dada. Videoga ham chiroyli chiqadi-da. Mayli, bolam. Men ko'rmagan kunlar sizlar ko'ringlar. Pulni ber. Qandiq shurka ham aytaman, mayda chuyda abrchiqlarni olib borib yurman. Tushundingmi? Katta-kattasi borsin, tez. Hariz ko'payib ketadi yoqayim. Qaytib kelib yurmagin, tushundingmi? O, kelin qayerga ketyapti? Indamang dada, ketsa ketaversa, ajrashaman, yashamayman bu bilan. Nimaga ajrashasan? Senlab gaplashyapti men bilan. Hozirdan senlab gapiryapti. Ha, da. Ya dadasi, sen nima aralashibsan o'g'lingni ishiga? Bor ishingni qil. Man ayang ko'ryapsan-ku. Men chidab yashab kelyapman ancha yildan beri. Meni o'ylamasang ham ketgan расход ni o'yla, bolajonim.